Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Bugun, xudo xohlasa, 7 may, Urganch dehqon bozor dollar kursi bilan Hamkorbank sizlarga bugun, xudo xohlasa. Kanalda yangi o'zingizlar obuna bo'lib ko'ringlar. Bugungi kunda Hamkorbank 1 million 202 dan turibdi ekan. Sotilishi 1 million 213 ga chiqibdi. Yevro 1 million 350, sotilishi 1 million 430. Rubl 143 dan olib 162 dan sotadi ekan. Xullas, bozorga boramiz, bozordagi holatni o'rganamiz. Undan o'zsara homiylarimiz videosini qo'yib qo'yaman. Оптом balon, оптом diska, оптом akkumulyator shu yerda bo'ladi. Ekranda telefon nomerlari, sizlar uchun yangiliklar, zo'rlar shu magazinda ekan. Shuni ko'ringlar. Bunga qara. Boshimga olib tashlab. Bu baba любой mashina ochadi. Shu to'rt oyoqda yurib turgan mashina bo'lsa bo'ldi. Любой ina tushadi. Balonlarni eldi. Eng birinchi o'rinda turadigan balon. Damaschi, labochilarimiz uchun eng trendda ketib turgan, eng ko'p. Bir kunda 4-5 komplekt sotiladi shu narsadan. Hech qanday oltin yo'llarimiz yo'qdan bizani. Shuning hisobida 80 ming, 90 ming yurib beradi. Bir qo'yilib olingani uchun diska balonni bahosi 2,5 million so'm. 2,5 yana shu turishi. To'g'ri, ikkita beradilar. Xolosalar karmetal. Buni 1,5 bo'lsa beramiz 4 donasini. Tiko, Damas, Matizdan tutib Fura'ga keladi. Nechadan boshlanadi baholari bularni? Baholari 400 ming so'mdan boshlanadi. Usladingizmi, bo'ldi, tamom, klient qoldi o'sha yerda. Bu boshqalar o'tib o'tirmaydi. Muraviylar ham akkumulyatordan kelganmiz. Muraviymi? Ava, elektro skuter, muraviy hamma razmeridan bor. Nexia bo'ladi, uni 300 ming so'm. Bu hozir рабочий balon qo'yaman desam, 200 ming so'mdan tarafidan topmaydilar. To'g'ri. Bu Delkora bor, ma ortiqcha gap so'z izohdan hojati yo'qda. Bu Delkorni hamma biladi. Обычный akkumulyatorlardan ko'ra 2 barobar ko'proq xizmat etib beradi, zaryad saqlash ham zo'r. Bu упаковка da keladi. Ichini ya balon kirib, lom bilan otishma degan narsa yo'q. O'zbekistonning любой точка sida ishlamay qoladigan bo'lsa, tozani boradi shu yerga, bo'ldi. Mana. 12 lik 1, hamda 2, 3, 4 xil assortimentimiz bor 12 likda. 3 oyoqdan 1 so'm pul minmaydi. To'g'ri keladilar, misol 2 million so'mlik foyda olinsa, 2 million so'm 3 oyga bo'lib to'laydi. Eldandan 1 so'm pul to'lamaydi. To'g'ri olib ketadi. Bir oy vaqt beriladi, indiki oydan pul to'lab boshlaydi. Xullas, bozorga kelsak, bozorni aytmasdan burun Garant bankni ham aytib o'ting sizlarga. Shundan chiqasizlar, 9 etaj yanında Garant bank bor. 1 million 204 dan olib turibdi. 100 dollarni. Bozor 1 million 200 dan 1 million 203 ga bo'lib turibdi. Rubl 150 dan 155 ming so'm, 1000 rubl. 1000 tanga 25 ming so'm, 100 yevro 1 million 350, 1 million 370 bo'lib turibdi. Turk puli 1000 liramiz ham 250 dan bo'lib turibdi. Bugungi yangiliklar shuningdek Telegram kanalimizga joylashtiramiz. Если что o'zgarsa, kommentariyada ссылка sini qoldiraman Telegram kanalimni. Sog' bo'linglar.